ayollik energiyasini turli xil mashqlar va texnikalar orqali oshirsa bo'ladi. Masalan, o'zini qabul qilish, o'zini ayollik tomonlama qabul qilish, jinsiy tomonlama qabul qilish, undan tashqari ayollik energiyasini kuchayotganini, ya'ni energetik sharni aylanayotganini va energiyaga to'layotganini tasavvur qilsangiz bo'ladi. Bu tasavvurlar, ya'ni tasavvuriy texnikalar sizga albatta yordam beradi, agarda sizda o'zingizga bo'lgan inkor dasturlari, ya'ni chuqur bloklar ko'p bo'lmasa. Juda ko'p ayollar o'zini qabul qilmaydi, samooценкаsi past, o'zini qabul qilmaydi, bu turli xil qo'rquvlar bor, o'zini jinsiy tomonlama qabul qilmaydi, o'ziga juda ham ko'p inkorlar bor. Keyin o'ylashadiki, men hozir bitta texnika bajaramanda, keyin ayollik energiyam zo'r bo'lib, men baxtli ayolga aylanib ketaman deydi. Yo'q, bu yerda ko'p faktorlar bor. Bu yerda qanday bloklaringiz bor, qanday dasturlaringiz bor, tushunib yetishingiz kerak. Dasturlar qayerdan kelyapti, bloklar qayerdan kelyapti, qanday sabab bor bu bloklarga, aniqlashingiz kerak. Bloklarni yechib, maxsus raskopkalar orqali, undan keyin texnikalarni bajarsangiz, natija a'lo bo'ladi. Buning uchun men sizga ayni ilohiy ayol treningimizni maslahat berishim mumkin. Chunki ilohiy ayol treningimizda turli xil raskopka uslublari bor. Bu raskopkalar blokingizni yechishga yordam beradi va texnikalar ayollik energiyangizni rivojlantirishga yordam beradi.